Assalomu alaykum. Obunachilar, yaxshimisizlar? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Oqshom polka qishmani chiqarib edik, ko'rgan bo'lsangizlar. Hamma negativ yozgan ham bor, to'g'ri yozgan ham bor, xato yozgan ham bor, chiroyli yozgan ham bor. Rahmat qo'llab-quvvatlab turganlaringiz uchun. Bu polimizga qarab 4 5 xonamiz 100 santimetr ho'kkisi bor. 5 santimetr. Inonlar oy, rasvo etib bosilgan. Masalan, qana bundan bir nasihat beringlar. Faqat tez pola nasihat bering, buni nishatsak bo'ladi. Yonboshidan стропила qoqsak bo'ladi, buni bilamiz. Lekin bu расход li bo'ladi. Shu расход siz ishlatsak bo'ladi buni. Давай, kommentariyaga huzur. Xudo xohlasa. Polin kvadratini, bir kvadratini kim necha so'mdan qoqib o'tdi? Shu haqda ham yozib o'tib ketinglar. Bizlarda 40 ming so'm. Hazorasp, Karvak, Ovshar joylarida 40 ming so'mdan qoqib o'tibmiz. Kim necha so'mdan neyda qoqib o'tdi? Uni ham yozib o'tib ketinglar, xudo xohlasa. Obunachilarimiz aktiv bo'lamiz. Ko'rib turganlaringizdek shuning rasvo joylarini zo'r etib chiqarib beramiz, xudo xohlasa. Shunda usta bo'lasan. Hamma standart ishlasang usta bo'lmaysan. Usta degan любой vaziyatdan chiqqan odam u usta deyiladi. To'g'rimi, obunachilar? Bir dona yurakchani bosmasak bo'lmaydi lekin. Bunaqa yerda nozik ham bor, egis ham bor. Ya bu narsalar o'yda yotibdi, ya bu narsa beyikda yotibdi. Ya bu narsa 3 santimetr, 4 santimetr ho'kis ham bor. Ina, shu ichki joylardan, xudo xohlasa, shuning bir необычный bo'lsa, xudo xohlasa, четко etib ishlab beramiz. Layk bosing, layk.